Adasi, bilaman, hozir ishlaringiz yaxshi emas. Oyjonni osh yegilari kelibdi. Nima deyishni bilmadim. Uyda ro'zg'or qolmagandi. Shunga ishdan qaytishingizda bir amallab xarajat qilib kelarsiz. Assalomu alaykum. Ye, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Keling. Oshchi mahsulotlari bor a? Bor, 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 mana bu yoq tomonda. Ha. Okey, shu mahsulotlardan olib tursam-da. Daftaringizga yozib turing, berib ketardim, maylimi? To'g'risini aytaymi? O'tgan safar shunaqa qilganimga rosa gap eshitganman. Bera olmayman. Oldin berardingiz, aka. Endi oldin edi. Hozir bera olmay qolsangiz, keyin mani bo'ynimga qolib ketadi. Shunga bera olmayman-da. Mayli unda. Mayli, kelib turing. Bo'ldi, xavotir olma, pul ko'p. Yetgan narsalaringni oldim, onasi. Onamga mana. ham, ha, mana qo'l meva oldim. Mandarin bilan bananni zo'ri. Xo'p, pul mashinada qolib ketibdi, olib tushib beraman. Yo, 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 ertaga yo'li tushganda tashlab ketarsiz, aka. Assalomu alaykum. Vaqtida keldingiz. Osh tayyor. Ojon kutyaptilar. Keling, kiring. Ojon, xush kelibsiz. Voy, baraka toping. Nima qilib turibsan, ki? Ha? Hozir. Oyjon, oling. Rahmat, bolam. Qani olinglar. Adasi, choydan oling. O'g'lim, judayam osh yegim kelgandi. Baraka top, ro'zg'orli qilib kelibsan. Olinglar, bolam, sovimasin osh. Oling, oyijon, oling. Qani, bismillah. Adasi, qarang, sizga nima oldim. Anchadan beri yupqa kurtkada yuribsiz. Olmax do'konidan sizga issiqqina kurtka oldim. Bitta kiyib ko'ring. Nimaga mani erkaklik g'ururimni oyoq osti qilib, otangdan pul so'rab yuribsan? Yo'q. Men hech kimdan pul so'ramadim. Unda shuncha narsalar qatdan? Ro'zg'or, kiyim. Nimangni sotding? Ko'ylagimga deb pul bergandingiz. O'sha pulni ko'ylagimga emas, uyga deb olib qo'ygandim. Xavotir olmang. Bu pullarning hammasi o'zingizniki. Ishlaringiz yurishib turgan paytda so'raganimni muhayyo qildingiz. Yeganim oldimda, yemaganim ortimda edi. Nimaga endi sizni ishlaringiz yurishmagan paytda men sizga yordam bermasligim kerak? Bilib qo'ying, adasi. Erkak kishini boyligi uni tushunadigan juft haloli borligida. Axir biz bir oilamiz-ku.